Voqea bo'ldi. Bir ahmoq odam xotini tomga chiqib ketayotgan shotidan. Rasa yarmiga borganda o'rtasiga bir pog'ona chiqsang ham talaqsan, bir pog'ona tushsang ham talaqsan. Ajinda qotib qolgan. Kun isib ketgan, turibdi bechora, tushsa ham talaq, chiqsa ham talaq, iloji yo'q. Qo'ni qo'shnilar yig'ilgan. Keyin bir qarorga kelishadimi? Abu Hanifani yoniga boray deb so'rashganda imomimiz kulib turib, "Abu juda oson-ku. To'rtta zabardast erkak shotini dast ko'tarib yerga yotqizasizlar, yo o'ng tomondan yo chap tomondan chiqib ketadi" deganda. Topqirlik. Chiqsa ham, talaq tushsa ham, nima qilishga yo o'ngidan chiqish kerak yo chapidan. O'shaning uchun shotini yotqizasizlar yerga, bu ayol sekin baqa yo baqa chiqadi, talaq tushmaydi deb fatvoni bergan.